Бутун дуньяны ларзаге келтірген коронавирус пандемиясы жахон ахбарат макионада асоси мавзу сфатыда хар куны, хар сааты тілге алиняпты. COVID-19-ге айт статистик рақамлар хам вақт сайын узгары бармақты. Бүгін саат 16:30 гече болген вақты 188 давлатта 7,257,519 киши ушбу кесалик билан рухатке алинген. Сағайгенлерни умуми санесы 3,387,891 нафар кишины тәшкил етепті. Афсуски 411,680 битті халат өлім білен якун топген. Мамлекетімізді хам соңгі күнлерді даваланыш курсат кичі юқарлы өткен болса да инфекцияге чалыныш халатлары ахалы арасты күзатлы өткені эпидемиологик вазият хамон мураккабликини курсатмоқда. Айна вақтаги вазият хақыда соңгі малыматларны алыш үчін студиямызге Нұрмат аке Атабековны таклиф еткенмиз. Нұрмат аке, ассаламу алейкум, студиямызге хуш келіпсіз. Айна саатларда коронавирус инфекциясы билан боғлиқ қандай ўзгаришлар бор? Бу ҳақда бизге батафсилроқ маълумот бериб ўтсангиз. Бугун кунининг биринчи ярмида республика бўйича яна 44 та ҳолатда коронавирус касаллиги қайд этилди. Kasallanganlar nafaqat karantinda bo'lgan shaxslar orasida balki aholi orasida qayd etilayotgani bizni ham bezovta qilyapti. Shunday qilib respublika bo'yicha umumiy ro'yxatga olingan bemorlarning soni 4591 nafarni tashkil etyapti. Albatta bu raqamlar orqasida sog'ayganlar ham borligi bizni birmuncha quvontiradi. Bugun kunning birinchi yarmida respublika bo'yicha 45 нафар фуқароларымыз коронавирус касалигидан толық сағайып, реабилитация марказларыға өткізілген. Шындай қылып, республика бойынша ушбу касалигге чалынып, сағайган адамларны саны 3504 нафарны тәшкіл етепті. Бұ умуми касалленгелер саныға ниспатан 76%-ны тәшкіл етеді. Sog'liqni saqlash vazirligi taqdim etgan ma'lumotga ko'ra, hozirgi vaqtga kelib respublika bo'yicha 1069 nafar fuqarolarimiz koronavirus kasalligi bo'yicha davolash muolajalarini olayapti. Mutaxassislarning fikricha 8 nafar bemorning ahvoli og'ir, 1 nafar bemorning ahvoli o'ta og'ir deb baholanyapti. Barcha bemorlar tibbiy xodimlar nazorati ostiga olingan, og'ir bemorlar uchun телемаслахатлашувлар, телемулоқотлар ташкил этилган. Ҳар битта беморни оиласини бағрига қайтариш учун барча имкониятлар ишга солинияпти. Етқизган маълумотларингиз учун катта миннатдорчилик билдирамиз, Нурмат ака. Дастурмиз эса давом этади. Юртимиз ҳудудларидаги тиббиёт муассисаларидан хушхабарлар келишда давом этмоқда. Бугун Тошкент шаҳридаги тиббиёт муассисаларидан 29 нафар бемор, Бухоро, Самарқанд ва Наманганда 16 нафар бемор коронавирус касалигидан бутқул тузалиб, реабилитацияга кузатилди. Yurtimiz bo'ylab koronavirus infeksiyasiga chalingan bemorlarni samarali davolash borasida minglab tibbiyot xodimlari matonat bilan mehnat qilishmoqda. Natijada poytaxtimizdagi virusologiya ilmiy tekshirish instituti klinikasidan tashqari viloyatlardagi yuqumli kasalliklar shifoxonasida ham koronavirus infeksiyasiga chalingan bemorlarning butunlay sog'ayishiga erishmoqdalar. Buxoroda ham ayni vaqtga qadar tizimli chora-tadbirlar samarasi o'laroq bu borada muvaffaqiyatli natijalar qo'lga kiritilyapti. Viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasining fidoyi va jonkuyar shifokorlarining galdagi sa'y-harakati o'z samarasini berib, yana 7 nafar bemor butunlay sog'aydi. Ular viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi mas'ullari ishtirokida reabilitatsiyaga kuzatildi. Tuzalganlar safida 40-50 yosh oralig'idagi 6 nafar va 1 nafar 63 yoshli fuqaro ham bor. Hafta so'ngiga qadar qolgan 5 nafar bemor ham muolajalarni olib, reabilitatsiyaga kuzatilgach viloyat koronavirusdan xoli hududga aylanishi mumkin. Bugun Samarqandda 6 nafar koronavirusga chalingan bemorlar butkul sog'ayib reabilitatsiyaga kuzatildi. Tuzalib chiqayotganlarning barchasining yuz-ko'zida xursandchilik, minnatdorlik mujassam. Ular ko'rinmas dard bilan kunni tunga, tunni kunga o'lab kurashayotgan matonat sohiblari, o'z ishining fidoilari, shifokorlarimizning mashaqqatli mehnatlarini e'tirof etib, koronavirus kasalligiga qarshi kurashdagi jonbozligi uchun minnatdorlik bildirishdi. Kelgan vaqtimda picha ahvolim og'irroq edi. Men o'zimga hech ham umidim yo'q edi. Shularni boriga shukr yaxshi qarashdi, mana sog'ayib ketyapman. Hammasi joy-joyida, dori-darmonlar, doktorlarimiz ham yaxshi qarayaptilar. Rahmat shularni boriga.
Olingan ma'lumotlarga ko'ra Samarqandda jami kasallik aniqlanganlar soni 381 nafar bo'lib, endilikda shundan 327 nafari sog'aydi. Ayni paytda viloyatda infeksiyaga chalingan 52 nafar bemor davolanmoqda. Namangan viloyat yuqumlik kasalliklar shifoxonasi. Bugun yana quvonchli voqeliklarga, jarayonlarga guvoh. 3 nafar yurtdoshimiz sog'lom deya qayd etilib, reabilitatsiya markaziga kuzatilishmoqda. Qanday kelganimni bilmayman. Shu yo'q kelganman. Bu kasallik qanday yuqtirganimni bilmayman. Shifosini berdi. Mana bolchaqam bo'lar ketyapman. Hammalar tenjeniz sog' bo'lsin. Shayib boriki, xodimlarga rahmat. Bizga berilgan ma'lumotlarga ko'ra, bugunga qadar Namangan viloyat yuqumli kasallik shifoxonasidan 251 nafar yurtdoshimiz tuzalib, sog'lom hayotga qaytishgan edi. Endi ularning soni yanada ortadigan bo'ldi.